Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Man MM kompaniyasidanman, aka. M Dance? Yo, MM emas, MM kompaniyasi, aka. Aha, ha. Biz siz uyingizga kirib, пылесос qilib ko'rsatib berishimiz mumkin. Agar пылесос larimiz yoqsa, siz xarid qilishingiz mumkin. Xohlasangiz naqdga, xohlasangiz kreditga. Lekin emas. чёткий пылесос, Yo'q, aka. aka, shart emas, uzr. Shunda toza bitta ko'r. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat, aka. Xo'p. Assalomu alaykum. Aka, siz zaharlanyapsiz. Zaharlandim? Ha. Qayerdan bildingiz? Man suv filtrdan keldim, aka. Siz, manimcha, kir suvdan foydalanyapsiz, aka. Shunaqa filtr qo'yib beraman, suvlaringiz top-toza bo'lib ketadi. Стоп, стоп. San пылесос dan kelyotganding boya. Aka, men o'tdan bo'shadim. Nima? Hech kim olmadi. E? Suv filtrga kirdim, aka. Suv filtri balki kimdir olar. Man olmayman, kimdir olsa ham, xo'pmi? Man o'zim suvlarim bor, yetadi, xo'pmi? Yana bo'shirkanman ishdan. Mayli, bo'shur. Daryolarning izida. Bor, bor, supurgim bor, yo'qol. Bor, yo'qol. Bo'ldi yana. Ha, voy, yana Assalomu alaykum, san. Aka, tuzukmisiz? Турецкий idish tovoq, E, aka. astag'firulloh. Ha, nima qilyapsan bu yerda? Aka, турецкий idish Ha, tovoq. san menga pul bersang ham olmayman tekinga, tushundingmi? Bor, ketgin. Турецкий mi, tushuntir? Nag'zin shimo aka, nag'zga ashtonmi? Aka, yakta giret, asuna mumkin aka. Ha, men tojikcha tushunmayman, tojikcha gapirma menga. Asbor xudo aka, yakta. No, no, no. Thank you, thank you. No, no, bor, ket. Agar yana o'sha bola bo'lsa, o'ldiraman. Ha! Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, o'zi yaxshimisiz? Xizmat bilan keluvdik uyingizga. Qanaqa xizmat? Agar uyingizga suv, filtr hamma Ha, filtr degan bo'ldi. Jonimga tegdilaring. Kir, qo'y filtrni, kir. qo'yish kerakmi? Ha. Bor, kir. Assalomu alaykum. Voy, mana yana keldi. Singing low while I pop a bottle off of your chain.